Selam dostlar, bugünkü mevzumuz yani 150 metreden 17. metremizde, 14. metremizde demek have, has. Have ve has. Hoş, kol seçide go. Bu nima? Hamasi birgalikda tarjimasi bir xil. Bor, yani biror bir kişi, shaxs yoki narsani egalik qilgan holatda bor degan ma'noni. Mesela mende maşine var. Demek bana şu yurda man have, has, yoki have, has, have got, yoki has got. İşte tarik yama. Demek barçası umumi manası var diye manası belirler. Fakat yine egalik diye kalatmaz. Mesela demek gerek bunların birinci şekillerini organ çıksak. Have var, have got var. Has var, has got. Hop, her bollar. Mana bu odamchalar soni 2 ve undan ortiq bo'lganda ishlatamiz. Ya'ni ega ko'p bo'lganda ishlatamiz. A buchi bu faqatgina bitta odamchi yoki bitta narsa. Umuman bo'lganda odamchi deylik, odamga tegishli bo'lsa. Masalan, lolaning o'yinchog'i bor. Mana shu yerda has deymiz. Chunki lola bitta. Hop, Jack va Bobning velosipedi bor. Unda have berar ekanmiz. Chunki gapning egasi ko'p ekan. Xo'sh, have got, have va has ni tushunib olgan bo'lsak, endi bizga have va have got, has va has got ning o'rtasidagi farq kerak. Xo'sh, mana bu yerda men sizga present simple formulasini yozaman. Xo'sh, keling birinchi bitta misol yozib olsak, they ularni have a phone deymiz. Ularning bitta telefoni bor. They have got a phone deymiz. Ularning bitta telefoni bor deymiz. Ikkalasi bir xil, hech qanday muammo, hech qanday farq yo'q. Farqi bor-yo'q ma'nida bitta so'z, demak ko'payadi. Demek bu darakda, yani mana bu ikkalasi darak gaplarimizda. Lekin agar so'roq va inkorda bizda farq bor. Uni ko'rasiz hozir. So'roqda qaraylar qanday qilaman. Birinchisi, do they have a phone deymiz. Sizda telefon bitta telefon, ularda telefon bormi? Shu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, men present simple ishlatganimni yordam fe'l, demak, do deb chaqirdim. Lekin have got the strukturasiga qaraymiz. Have they got a phone? Demak, have got degan strukturamizda bizda yordam fe'l chaqirmas ekanmiz. Tarjima ma'nosi bir xil, faqatgina have va have got ning o'rtasidagi farq have-da so'roq va inkor qilishda yordamchi fe'l chaqirar ekanmiz. Demak, have got desa chaqirmaymiz. Shunchaki have ning o'zini egadan oldinga oluvchi orqali so'roq qilamiz. Xo'sh, yoki have-ga not inkor ikromasini qo'shish orqali gapni inkor qilamiz. Ya'ni zerkaram.com. Xuddi shu qoida aynan demak bizning has va has got formulamiz uchun ham o'rinli. Aynan shuning uchun unga ham o'rinli. Keling misol qilib yozib olamiz. Xo'p. Jack has a phone. Jackning bitta telefoni bor. Endi so'roq qilganda does Jack have, bu have ga aylanadi verb birga, a phone. Xo'sh, ya'ni ko'pligi mana bu yerda bu verb bir holatiga qaytamiz. Gapning egasi birligini ko'rsatish uchun has ishlatar edik. Xo'sh, demak, aynan has gotda qaraylar qanday bo'ladi? Jack has got a phone.
aynan şunu o'zi hech qanday darakda farqi yo'q, lekin so'roqda Jack has got a phone, ya'ni bizda hech qanday yordamchi bel chaqirishimizga hojat qolmadi. Xo'p, have va have got'ning aynan farqi shunda. Va sizga mana bu yerda chiroyli qilib formulalar berilgan va u yerda qisqartmalar ham berib qo'yilgan. Have not, haven't, has not, hasn't. Xo'sh, to'rtinchi so'roq va qisqa javoblarimizda yes I have, no I have. Va sizda bo'lsa, nima bilan savol berilsa, o'sha bilan javob beriladi degan edik qisqa javoblarda. Demak, mana bu yerda do bilan savol berdikmi? Qisqa javobda yes I do. Lekin have gotdagi have bilan savol berdikmi? Demak, qisqa javobda yes I have deysiz. Masalan, aytaylik, sizda English kitob bormi? Deb so'radim. Do you have an English book? Xo'sh, mana shu yerda do bilan savol berdim. Siz ha demoqchisiz. Unda yes I do deysiz. Agarda men have got bilan beraman. Have you got an English book? Siz shunda nima deysiz? Yes, I have deysiz. Chunki men have bilan savol berdim. Nima bilan savol bersak, o'sha bilan javob beramiz. Aynan shu narsa mana bu yerda berilgan. I have, I haven't, he has, he hasn't. Xo'sh, I have ishlatiladi. Buni demak, nolik yuntlarimizda do'ni xuddi do'ni ishlatish qoidasi bo'yicha, demak, keladi. Do'ni qanday ishlatish bo'yicha men tushunchalar bergan edim. Aynan bu yuntimizda aynan shu qoidalarimiz va having o'tgan zamon shakli had, ya'ni siz me'mon otur fe'llar jadvaliga qarasangiz, had deb ko'rasiz va uni o'tgan zamon shakllarini ko'ra olasiz. Keyingi darsda ko'rishguncha.